boshlayveray. Ketdi. Endi ko'pchilik shu savoliga men o'ylaymanki, buni har bir narsani analiz qilish kerakdi. Kuyni analiz qilib chalmasa, ya'ni tushunib chalmasa bu qiyin bo'ladi. Qiyin. O'sha xo'p boya aytdingiz-ku, bola chalishyapti, tushungan jonini chalyapti xolos. Demak, u o'sha eshitayotgan bolada, chalyotgan bolada hali shu siz chalgan narsaning deki uchinchi yo'q. Ya'niki o'sha nota tilni bilmaydi yaxshi. Tilni chala bilgan odam aslida or-oralardagi gaplarni tushunib olishi mumkin. Xuddi o'shanga o'xshagan narsa-da. Endi o'sha masalan to'g'ri ketmasa, sano to'g'ri ketmasa, men ham chiqib ketaman usuldan. To'g'ri. O'sha ko'pchilik shu savolni berishgan edi. Qiynalmaysizmi deb, men qiynalmayman. Masalan, o'zim mazah aytaman qaytanga, bu yerda ol chalmayotgan narsada orkestr partiyasiga o'xshaydi. Garmoniya ham ketyapti, solilarda qochirimda o'rtada bo'sh joy yo'q-da. Shunda ham xopizga xalaqit qilmaydi. Shu xalaqit qilmaydigan sababi shu sanoda ichida ketyapti-da. To'g'ri. Bunday taketum taketum emas-da. Xo'p, masalan, bir ikkita shunga bir isbot qilib ko'rsatib bersu, agar nima deysiz? Mayli. Zo'r bo'yoqdi. O'nta kam yetdi. Bizlar mashhur o'sha griya ashulamiz bor, to'g'rimi? Mumtoz kuylarimizdan, mumtoz ashularimizdan. Mana razmeri shuni 908, to'g'rimi? Razmeri. Ya'ni 5 dan 4 ketyapti, deb o'tdi. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 Ha, endi shuni usulini ko'pchilik o'z doirachilar ham, endi xopizlar ham ichki qiynaladi. To'g'ri. Endi shunga masalan, usulga qochirim chalsa bo'ladimi shunga masalan? Mana o'z nomini o'zi razmer bor bo'libdi. Masalan 98 deb qo'yibdi. Ha. Bu 98 ichida nechta sano bor? O'shaning ichida qochirib ketaveradi. To'g'ri. Buni ichi 98 yaxshi tushunib olish kerak-da, odam. Ha, doirachilar. Masalan 98 ichida 9 2 ko'paytirsa 18 bo'ladi. Ha, o'sha bo'yicha ketaveradi masalan, to'g'rimi? Masalan, yana 2 ko'paytirsa bo'ladi. Ha, 908 ni masalan siz 18 chalishingizga haqqingiz yo'q, to'g'rimi? Tushunmaydi. 10 da chunki. Tushmaydi, to'g'rimi? Ashulaga ham tushmaydi, hali grega ham tushmaydi. Agar 18 chaladigan bo'lsangiz, teskari bo'ladi-da. Bitta ko'rsatib chalaylik. Teskarisidami? O'zimiznikida. Lekin hammasi hisobda. Hisob kitob bu. Notaga to'chli-to'chli tushadi hozir. Teskari emas bu, murakkab. Yana bir o'ylaysiz. Men o'ylaymanki, mana o'sha hozir bizani eshitib turishibdi shu do'stlarimiz ham.
qiziqqan odamlarga menimcha yaxshi javob bo'ldi deb o'ylayman. Men aytayotganim shu to'g'ri yo'nalishni, to'g'ri nima deydi? Mas murakkab to'g'ri tushunsa yaxshi-da. Shu teskari yo'l, to'g'ri yo'l deb biz hammasi shu to'g'ri yo'ldan kelib chiqadi, hadi boshlab o'tib ketgan shu rezdan boshqadan chiqib keliniladi, shu o'shandan keyin murakkablashgan. Ki yani bitti maslahatım, ben şu şagirdlige, şu kip yaşlige maslahatım kança kub ustaz görseydi, şunu çiğ yaxşı oldu. Bitti ustazımdan alıp başkası barışımız mümkün mesegen, yani şu yolda çalışmamız gereken, de yürüdüğe şagirdlige cüde köptü, lakin o yolda çalmaydı, ben murakab verdim, o onlaş vardı mesela de. Lakin o, hatta bilmezim, şu ustazı buna yolda çalmaydı. Lekin hozirgi mana bu yo'lga o'tish bo'ldi. Lekin maktabga borish, ustoz ko'rish, boshqa ustoz ko'rish, ustozdan ustozga o'tish bizani anaqada nima deydi? Noto'g'ri hisoblanadi. Men bunga qarshiman. Chunki men ustoz ko'p ko'rgan, masalan, to'ychagandan borganman masalan. Mana ustozimiz Elmurodiga borganman, Dilmurodiga borganman, keyin Mamirga borganman. Texnikumda Oto ekan, bilib bor, o'tkir ekan, bilib bor edi. Ishqilib ustoz ko'p ko'rilganda shu narsa ulardan bitta narsa olib, mana Sattor ekanda masalan, ulardan olib, bulardan olib, hammasidan kelib-kelib chiqib, hammasi shu murakkablashib, shu qochirib yig'ilib, shunaqa narsalar paydo bo'ldi. Ko'pchilik qatdan o'rgangan, qanaq chalvatdi degan, qanaq chalasan, chap qo'l unaq ketadi, o'ng qo'l unaq ketadi. Shu hammasi ustozlardan kelib chiqadi. Agar bitta ustozni qotib qolib, bitta narsani chalvursa, masalan, shu yo'lda qotib qolinadi, ijod bo'lmay qoladi, demoqchiman. Ustozlar rivojlanish, ustozlardan o'rganish kerak. Qancha o'rgansang, bu san'at qancha ilm o'rgansa, shuncha yaxshi. Men halizgacha men o'zim ustozni bilmayman, masalan-da. Men hali ustoz bo'lishimga hali ancha yil bor, hali ancha narsa bor. Men o'zimni kamchiligimni o'zim bilaman. Men ustoz emasman. Men shogirdman hali ham. Chunki men hali ancha narsa o'rganishim kerak. Shuning uchun hozirgi yoshlar ham hali kecha chiqib turib, qo'pol bo'lmasin, ustozni ham qilishyapti-da. Hali ular ancha o'rganish kerak, masalan-da. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, shu ustozni ko'p ko'ringlar. Har bitta ko'rgan ustozinglarni, lekin bu ustozlar ani ustozga o'tib turib, ani ustozni esdan chiqarib olish kerak emas. Hech qachon. Birinchi ustozing bormi, ikkinchi ustozing, uchinchi ustozing, hammasini bir xilda hurmat qilishimiz kerak. Chunki har holda ular bizdan katta, ko'p ko'rishgan, ham bizga tarbiya berishgan, ham doirani o'rganishgan. Mana shu narsani sizga aytib o'tmoqchi edim. Hop, vaqtimiz qana bo'ldi? Vaqtimiz 5 ta kam 7 bo'ldi. Ozarbayjondan notiq ritm Ali senden Üstad Abbas Qasiyevge selamlar. Natiq aga. Köpçilik. Köpçilik juda ham Xorazmdan, Buxoro, Xorazmlik ukalarimizga, Umidjonga, Og'abek, Zokirjonlarga, yana boshqa otlarni islomga turibman. Uzr. Hammalarga salomlar. Xudo xolasa yaxshi kunlar kelib, mana xudo xolasi viruslar yo'q qolib, yana birgalikda bo'lamiz, xudo xolasi birgalikda chalamiz. Nimaki savolingiz bo'lsa, beraveringlar, mana shu murakkab yo'nalishda qo'limdan kelgancha shu san'atni o'rgatishga harakat qilaman. Hammaga salom. Shu salom berayotganlarga. Navoiydan ham salom. Not greeting, greetings from Azerbaijan to my brother Ustad Abbas Kasimov. Qirg'izistondan salom. Thank you very much, my brother. Andrash aka, baraka toping. Buxorocha bo'lsin. Natiq Shirin, Marg'ilondan salom. Marg'ilondan. Natiq aka mana keldilar, mana yaqinda hammalar xabaringiz bo'ldi. Qozog'istondan salom. Konsert bo'ldi. O'shdan salom. Xudoga shukr, juda yaxshi o'tdi. Konsertdan qaytib o'tgan ekan. Mana mehmonlar keldi. Shu Natiq Shirinovga, Natiq Ritm guruhiga katta rahmat deyman. Tashakkurlar. Tashakkur, tashakkur. Va bu yo'llarga Afrika do'stligi do'stimizlarga, Silaga, Abu Bakir, va boshqa-boshqa hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Shu o'zbek xalqimizni, o'zbek shogirdlarimizni hammasini xursand qilib ketishdi. Sog' bo'linglar.
Qo'qondan Shavkat jonamani salom yo'llayotdi, Buxorodan, Marg'ilondan, Samarqanddan, Buxoro, Navoiy, salom az Tojikiston, Tojikistondan ham xayrlo Dadaboyev. Xayrlo, sog' bo'ling, rahmat. Ilhom etmayman, doirani o'zidan eshitdik. Doirani o'zidan. Urizordagi Bahodirdan ham salomlar, Bahodir aka. Marg'ilondan salom Murodxon Muzaffarov ana. Hammaga salom. Uydan salom Dram Dilshod. Assalomu alaykum, ustoz, sog' bo'ling. Kendinize iyi. Ama bu sefer bu mesele sizi hazır doğru çalışacağız küçük oldu. Ben adıyla ki Zakir Efendim teşekkür ederim. Otuk edip Zizek'ten hem salam. Parkent'ten salam. Ama bu sefer Cüleyhan Kupçulu Cöy'den salam yetiş oldu. Peter'den hem salam. Sizge karşıdan salam. Doğru'dan iş değil idi. Az yine bir iş seydi ki ya. Az yine pauza kıptırıp. Şam namazı bu kol vakti bu kol adı şam namazı okuturup. Buharcı kurtarı şu adı. Ümit iki. Şattır siz. Kirgen her azgini dam alıp yani devam ettirişimizi mümkün her kokulu için de bu se. Meksike'den hem salamlar. Meksike'den. Sardar. Kepes amigo. Doğrudan eşliydik dişörtüm. Türkiye'den salam olsun ustazımıza Ali Kil ve Türk dünyasına sağlık diliyorum. Teşekkür abi, teşekkür. Sağ ol. Şükür selam oldu yani. Mana hozir boshchilik qilayotgan akamni Shavkat aka ham mana o'zlari zavqlari to'lib kelib doirani qo'lga oldilar. Bulardan ham eshitamiz. Hammaga salom, texnik nosozlik tufayli internet qotib qoldi. Xo'p, Abbos aka davom ettiring, albatta kiramiz deyshyapti. Maza qovamiz deyshyapti. Namozni qo'yaylikda endi. Zo'r bo'lar deyshyapti mana. Kiramiz yana birgalikda. Chalamiz, doiramiz endi birga chalamiz.
qoyilman. Rahmat, rahmat, Abbosaga rahmat. Rahmat kattaga. Gapirmoqchi.